yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarni huquqiy jihatdan ta'minlash fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarini huquq va manfaatlariga daxldor bo'lgan qonunchilik hujjatlarining mazmun va mohiyatini tushuntirish joylarda aholini tashvishga soluvchi huquqiy muammolarni hal etish davlat xizmatlarining sifatini oshirish o'z faoliyati yuzasidan jamoatchilikka tizimli ravishda ma'lumotlar taqdim etish masalalarida adliya organlari va muassasalarning roli va mas'uliyati sezilarli ravishda oshmoqda bunga ko'plab misollar keltirish mumkin masalan andijon viloyati izboskan tumani adliya bo'limiga ham favqulodda vaziyatlar tizimida uzoq yillar mehnat qilgan xodimlar imtiyozli pensiya masalasida ariza kiritdi tafsilotlar gulzira rustamova reportajidan o'rin olgan olov suv toshqin yomg'ir uning xavfidan kelgan balolar hech kimni ayab o'tirmaydi bunday paytda birgina insonlar sergak turadi ular hammaga yordam bera oladi kim haqida aytayotganimni taxmin qildingiz bu qutqaruvchilar abdumutalif bozorov ham 25 yil shunday vazifani bajardi insonlarga kerakli paytda jamoasi bilan hayotiy yordamni berdi yaqindagi voqea yong'in <laughs> ichida yetib borib yong'inni o'rab olishimiz baravarida ayda fuqarolardan ichkarida odam qolib ketgan degan e, nimalar tushdi srazi bolalarni men o'zim smena boshliq bo'lganim uchun qutqaruvchi bolalarni uyga jalb qilib olib kirganimizda ikkita nogiron ayol o'sha şey yong'inni ichida tutundan dim qilib yotganligini ko'rib ular qutqarib olib chiqishdi va zudlik bilan shu shoshilinch bo'limiga jo'natdik ularni hayoti saqlab qolindi shunga o'xshagan turli yigirma besh yil davomida ko'plab ko'plab aholini nimalarini murojaatlariga o'sha yong'in qutqaruv ishlarida qatnashib keldik qutqaruvchilik bu jismoniy faollikni talab qilish qatorida ruhiy ko'tarinkilikka ega bo'lishni taqozo etadi shu orqali bu kasb mashaqqatini yengib o'tish insonlar mushkulini yengil qilish mumkin deydi yigirma besh yillik tajribaga ega bozorboy artiqov har xil vaziyatlar bilan kimdir shu odam uchun o'zi nima qilib yordam so'rab bir boshiga og'ir kulpa tushgan odam shu odam uchun murojaat qilib kelganda shu odam uni kimligini bilmaysizda eng qiziq muhim tomoni u kim mana shu insonlarni qutqarish bo'lib qoladida o'shaning uchun bu qutqaruvchilik kasbi juda og'ir kasblardan deb bir sharafli ham og'ir kasblardan deb o'ylayman men o'zim baliqchi tumani favqulodda vaziyatlar bo'limiga qarashli yong'in qutqaruv qismida faoliyat yuritgan 9 nafar qutqaruvchilarning o'zi shuncha yil insonlarga yordam berib muammoga duch kelgan ular tomonidan adliya bo'limiga qilingan murojaat orqali muammoga yechim topildi ushbu murojaatga ko'ra oldingi ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi tizimida ishlab kelayotgan o't o'chiruvchilar favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimiga o'tkazilib ularga qutqaruvchi maqomi berilgan ushbu holatda qutqaruvchilarni oldingi yong'in xavfsizligi tizimida ishlagan davrini bevosita qutqaruvchilar bilan bir xil mehnat sharoitida ishlaganligi bo'yicha yuridik faktini belgilash lozim bo'lgan 9 nafar qutqaruvchilar manfaatini ko'zlab ularga umumiy belgilangan yoshni 10 yilga kamaytirilgan holda imtiyozli pensiya tayinlanishi bo'yicha sobiq yong'in xavfsizligi tizimida ishlagan davrlarini o'ta zararli va o'ta og'ir mehnat sharoiti hisoblanishi fakti tasdiqlanishi yuzasidan fuqarolik ishlari bo'yicha zibosgan tumanlar aro sudiga davo ariza kiritildi o'rganishlardan so'ng imtiyozli pensiya tayinlandi fuqarolik ishlari bo'yicha zibosgan tuman sudi tomonidan vala <cin> ijtimoiy adliya bo'limining fuqarolar manfaatini ko'zlab demak buzilgan huquqlarni tiklash maqsadida imtiyozli shartlarda pensiya chiqish huquqini beruvchi kasblarda ishlaganlik faktini tasdiqlash haqidagi arizalari sud majlisida mutaxassis ishtirokida ularni fikrlarini tinglagan holatda ish hujjatlarini baho bergan holda ko'rib chiqilib ularni huquqlari demak tiklandi avvalo bu mehnatlaringizni samarasi mana davlatimizda olib borilayotgan shu inson qadrini ulug'lash ulu ulu bo'yicha islohotlarni e, samarasi rahmat tabriklayman bon umringiz uzoq bo'lsin eng asosiysi <gülüyoruz> shu endi olloh nasib qildi shu kunlarga yetkazganiga shukur endi bundan keyingi niyatimiz hajlarga borish yaxshi yaxshi sanatoriyalarda dam olish o'g'limni ishlariga omad tilayman bundan bag'da shu mana yana u ham menga o'xshab uzoq yillar shu vatanimizga xizmat qilib ishlasin endilikda qutqaruvchilarning hayotiy rejalari nabiralari qurshovida umr buzarolik qilish farzandu nabiralarga insonlarga yordam berishdek ulug' xislatni anglatishdir gulzira rustamova nasibillo to'rijonov zamon informatsion dasturi uchun